oxiri keyin yettinchi yoki sakkizinchi bo'lib deyilgan musanna bayroqni olganlar endi alhamdulillah allohni bilan o'sha yerda musulmonlar bunaqangi palokatni ichidan olib chiqib ketganlar musann qaraganlar ish qattiq musulmonlarga va musulmonlar qocha boshlagan o'zi mana ko'ryapsizmi biz qo'rqoq degan odam bo'lmaylik deb baribir qochiliyaptimi jon shirin odam unaqa qilib shashildek qilib siqib o'tqazib tashlavergandan keyin kim qochmaydi rasulullohni yonidagi sahobalar qochardi uhud jangida mana hunayn g'azotida jon shirin odam u yog'izdan bu yog'izdan chavoqlanib ketaversangiz iloji yo'q qochib yuborasiz u o'tirib gapirishga oson unaqa vaziyatga tushib kursa odam qochib qochiyuboradi qayera qochganini o'zi bilmay qoladi qochib ketadi devorlarni ustidan oshib o'tib ketadi kerak bo'lsa qochgandan jon shirin unda odam dosh bermaydi musulmonlar qocha boshlagan endi qochib qayerga ham qochadi qarang ikki tomondan daryo qo'shib qo'shibo'tiridi ikki tomondan daryo qayerga qochib ular shunda u kishi vaziyatni qo'lga olganlar bu yerda nimadir qilib musulmonlarni olib chiqib ketmasak bo'lmaydi musulman Abdullah, mersad, diningen, ya'ni aytyaptilar bu gaplarni ular endi ana shu paytda endi qarang yana bitta haligi shijoatni oshib toshgan musulmon abdulloh marsad deyilgan u kishini alloh kechirsin ularni biz tani, tani maqsadida aytmayapmiz bularga shijoatni tarbiyalash kerak qanaqa qilib qo'rqoqlikni tarbiyalash kerak bo'lsa ana shuni tushuntirish uchun aytyapmiz tushunyapsizlarmi avvalam ko'p darslarda aytdik bu narsani qanaqa qilib odamda iymonni qo'rqoqlikni tarbiyalash kerak bo'lsa shijoatni ham xuddi shunaqa qilib tarbiyalash kerak ilm bilan bo'lmasam o'sha shijoat odam boshiga yetadi nima qilgan abdulloh marsad degan bitta musulmon ba'zilar bu kishini sahobiy degan ba'zilar tobi degan alloh alam o'sha kishi borganda xullas haligi kofirlar qirqmagan ko'prikni shunday borib qirqib tashlagan musulmonlar orqaga o'tib ketishi edi o'sha ko'prikdan qochib ham yana kofirlar qurgan ko'prik shundoq borganda ko'prikni uzib tashlagan qilich bilan chopib chopib raqonlarini ko'prikni shundoq uzib tashlagan nimaga bunday qilgan qochmasin musulmonlar degan ko'prik bo'lsa musulmonlar qochamiz degan niyatda urishyaptida istihod qilganlar xato qilganlar endi u kishi ham musulmonlar ko'prikni ko'rsa ha yo'l borku qochamiz degan niyatda urushyapti ko'prik yo'q bo'lsa qochmaymiz deb urushadi deb o'ylaganlarda de, shunday bir g'alaba qilamiz deb o'ylab ko'prik qilib tashlaganlar xuddiki haligi voqeaga o'xshadi yarmuk jangida o'tdikku forsliklar e, rumliklar forsliklar rumlikla rumliklar askarlarini oyog'iga zanjir boylab qo'ygan qochmasin deb yoki ba'zi janglarda o'tdik mana kofirlar orqalarida xotin bolalarini qo'yib qo'yishgan qochmaylik deb urush qattiq bo'lgandan keyin zanjirni ham uzib yuborasan qochaman deb urush qattiq bo'lgandan keyin daryoga ham o'zini otib yuboradi odam qochaman deb urush qattiq bo'lganda xotin bola chaqa ham esdan chiqib ketadi bu gaplar kerak emas quruq zarar bo'ladi qaytish yo'lini o'ziga to'sib qo'yyapti qarang hozir bu odam mana musulmonlarga jon shirinligidan nima qiladi odam qochadi daryoga bo'lsa ham o'zini otadi to'g'rimi haligi mana bir odamni o't qo'yib yuborsangiz ustidan yoqib yuborsangiz ko'rasizku ilingan joyga qarab qochaveradi o'zini otadi hamma yoqqa qarab a xuddi shunga o'xshab odam qochadi daryodan daryoga tashlab bo'lsa ham o'zini siqqa o'tqazib tashlavergandan keyin musulmonlarniu mana bunda katta xato qilganlar mana shu kishi abdulloh marsad ana an bu ham qarang mana shijoatdan tarbiyalash kerak bu narsani odam unaqa qilib shijoat bilan hech kim qochmasin bizdan deb ana shu gap keyin musannani oldiga yetib kelgandan keyin bir musht urganlar halgini abdulloh marsadni sen nodon degan nima qilganing bo'ldi bu degan musulonlarni mean maydan qanaqa qilib olib chiqib ketaman deb o'tirsam ko'pikni qirqib o'tiribsanmi endi kofir qirqmagn narsani degan hozir mana shu narsani endi qarasangiz odamlarni ana shunaqangi juvarmaynama qilib yuborishga haislikni mana shu xovrijlar davlatchilarda topasiz ha qo'rqmaymiz qo'rqmaymiz deb hammani juvrnamay qiliboradi e gap qo'rqishda emas sen odamni aytyapmizku bitta odamni mijohid qilib yetishtirish jihit maydoniga uni yetkizish qanaqa qiyin narsa hamma mana shunaqa qilib qo'rqmaydi bular qo'rqmaydi bular deb jumqiveadimi ha biz qochmaymiz o'rinda qochilnadi sahobalar qochgan o'lib ketish kerakmi qochmayman deb qochilinadioda kelishilinadi murosa qilinadi o'rnida islom siyosati bu qo'rqoqlik emas hech qanaqa borib ko'prik qiib tashlagan musanna bir umush urgan haligini sen nima qilganing bo'ldi endi deb alhamdulillah o'sha yerda keyin musanna musulmonlarni ichida o'sha forsliklardan musulmon bo'lganlari bo'lgan aytganlar forsliklar arablar bilmagan ko'prik qurish degan narsani daryo yo'q chunki ularda o'sha musulmon bo'lgan forsliklarga aytganlar qayslaring ko'prik qurishni bilasizlar tez ko'prik quringlar deganlar bitta bita ikkita ish qilgan n odam shijatlilik qilib tezda ko'prik quringlar degan yani mana shu yerda ularni himoyasiga odamlarni jo'natgan o'zi mana yerda qarang armiya bu yerda musulmonlar armiyasi tormor bo'lib yotibdi endi ikkita ish qilish kerak bu yerda ko'pik qurishg endi kofirlar albatta ko'prik qurgan qarab o'tirmaydi musulmonlarni qurayotganlarni o'ldiradi u ko'prikni qurayotganlarni himoya qiladigan bir askar ajratganlar keyin vaziyat qiyinligini ko'ryapsizmi bir yigirmata o'ttizta odam borib o'sha ko'prik qurayotganlarni himoya qilib o'tiradi qolganlar tezda o'sha forslik musulmon yigitlar ko'prik qurib tashlagan haligi daryoni ichiga kirib sho'ng'ib uzilgan arqonlarni tortib chiqib ko'prikni qaytadan bog'lab unaqa osma ko'prik bo'lganda arqondan taxtadan yasalingan tezda mana shu ko'prik qurganlar musann roziaanu ana haligi haqiqatdan ham daryoda ko'prik yo'qligi musulmonlarni qochishdan qaytarmagan ikki mingta musulmon ikki mingta undan ham ziyod deyilgan ana shu daryoga oqib o'lgan fors fillar bilan quvlab kelgandan keyin daryoga o'zini otgan musulmonlar jon shirinligidan qo'rqoqlikdan emas bu iloji yo'q fil chavaqlab tashlab hamma yoqni maqa qilgandan keyin ikki mingta odam o'zicha suzib o'taman deb o'ylaganda endi musulmonlar daryodan u firot daryosi tez oqaydigan daryo cho'kib o'lgan deyilgan ikki mingta odam tasavvur qilyapsizmi ular ichida sahobalar bo'lgan qanaqa muhojir ansorlar katta katta sahobalar bo'lgan va ikki mingtasini haligi forsliklar o'zi siqqa tiqqandeay qilib o'ldirib tashlagan ikki mingtasini to'rt ming musulmon odam qirilib ketgan armiyani yarmi degani bu to'qqiz mingtaga yaqin odam bo'lgan o'zi musulmonlarni armiyasi to'rt ming odam qirilib ketgan ko'ryapsizmi yarmi daryoga cho'kib o'lgan musulmonlar yarmi kofirlar o'ldirib tashlagan agar endi hozir turaverishi kerak bo'lsa abu bayt aytgandek qarang oxirigacha qirilib ketadimi oxirigacha qirilib ketadi keyin nima bo'ladi afor shunday daryodan kechib o'tadida madinagacha kec bosib boradi ko'ryapsizmi shahidlik hamma musulmonni orzusi ho'p keyinchi keyin davomichi shahidlik o'zi nima uchun shunaqangi katta daraja va'da qilingan unga shuni ayting siz chunki siz umuman qo'rqmasdan o'lguncha shu kofirni zararini daf qilib urishingiz uchun shahidga shunaqangi ajrlar va'da qilingan to'g'rimi shunchaki o'lib ketish uchun emas uni u kofirni zararini daf qilish uchun qo'rqmay a endi bu maqsad hosil bo'lmasa shahidlikni ortidan nima bo'ladi unaqa shahidlikdan keyin bu maqsad hosil bo'lmasa agar to'g'ri masalan baribir shahidlikni o'zi shunchaki o'zi ham fazilat lekin baribir uni ortida ortidanmana natija ham bo'lishligi kerak mana shu ishni işte, hozir qarang musanna qo'lga olyaptiar ishni i̇şte, tezda ko'prikni qurib musulmonlarni olib chiqib ketyaptilar agar ertaroq shuni qo'lga olganda musanno armiyani shuncha ikki mingta odam cho'kib o'lib ikki mingta odam qurbon bo'lishi ham bo'lmasdi bu to'g'rimi u kishiga topshirilmadida ish iş. ishni i̇şte egasiga topshirish kerak unaqangi ha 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 shijoatli bilan bo'lmaydi bosiq odam og'ir odam vaziyatni qo'lga olish kerak o'tgan darsda umarau gapini aytdiku u jangga bosiq odam yaraydi degan hozir ham mana shu narsani aytyapmiz mana mujohidlarga ikkita amiri bo'lsa bittasi ha va ah vaha shijoat ketdik kalla oldik bilan ish bitmaydi shuni bilib oling uzoqni ko'rgan odam eski odam ko'pni ko'rgan odam o'ylab ish qiladigan odam kerak jangga sizga u qo'rqoqdek ko'rinsa ham garchi bir irodasizdek ko'rinsa ham garchi sizga u o'shanaqa odam kerak jangga umr roziyalhu anhuni so'zlari bizni gapimiz emas bu mana lekin yoshlar o'zicha shunaqa ha, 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 ha. deb o'ylaydi aana shunaqa odam zo'r deb o'ylaydi keyin do'ppi tor kelgandan keyin tashlab ham qochadi hamma bir birini shunaqa vaziyatda musulmonlar qanchasi furot daryosiga g'arq bo'lib o'ldilar shahid bo'ldilar ya'ni qanchasini kofirlar o'ldirdi ba'zilari najot topgan qochgan shundoq daryodan u yoqqa chiqqania ham sahro biyobonga qarab qochgan madinaga kelolmagan ki deyilgan yuz bo'lmagan musulmonlar madinaga kelishga uyalishgan madinaga kelgan sahrob biyobolarda domdaraksiz yo'q bo'lib ketgani qancha bo'lgan sahoba va tobinlarni nimadan desa uyalganidan madinaga kelolmagan qochdik degan narsadan endi shuni hammasini zarari nimadan kelib chiqdi qarang bu dars bu bizga kimnidir malomat qilish uchun emas nimadan kelib chiqdi gapga kirmaslikdan oshiqcha shijoatdan tarbiyalanmagan shijoatdan kelib chiqdi xoh musulmonlardan bo'lsin xoh ularni amirlaridan bo'lsin taqabbalahumulloh olloh ularni hammasini qabul qilsin shahodatini deymiz lekin ibrat bu narsa bizga dars ish bo'lmaydi unaqangi ha ha aha bilan o'ylab fikr qilib bosiqlik o'rnida u foyda beradi mana shunda muso roziyallohu anhu narigi tomonga daryodan narigi tomonga o'tib olganlarga nido qilganlar daryoni ko'prik bog'langlar deganlar yoqdan ya'ni ko'prikni tortinglar buyoqdan musulmonlar ko'prikni tortsin deganlar yani daryoni bog'laylik ko'prik qilaylik deganlar shunday qilib bir narsa qilib ko'prik qilishgan o'sha yerda qo'vriqlab turishgan ko'prik qurayotganlarni musulmonlarga musondan aytganlar o'tinglar hammang qoch degan ko'prikdan oxiri o'zlari o'tganlar u kishini judayam katta bir insofidan mana bu narsa haqiqiy iymonidan o'sha yerda o'tayotgan musulmonlarni yigirmata o'ttizta odam bo'lib himoyalab musulmonlarni tezda qochiraverganlar ko'prikdan hammasini xotirjam o'taveringlar ko'prikni biz qo'yib yubormaymiz degan ushlab turishgan ko'prikni oxiri biz o'tamiz qo'rqmanglar deganlar musulmonlar qochib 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 ikki ming uch mingtasi o'tib olgan hammasi bo'lib omon qolganlari xullas bir to'rt mingtacha musulmon omon qolgan shu to'polonni ichidan deyilgan oxiri o'zlari o'tganlar musokum deyapti biz sizlarni qarshilaringda himoya qilib turamiz sizlarni qochinglar deganlar dahshatga tushmanglar qo'rqmanglar degan hammani bosgan mana qarang vaziyatni qo'lga olib yuraklaring yorilmasdan hammang vahima qilmasdan o'tinglar deganlar g'arq bo'lmaysizlar qo'rqmanglar deganlar va va o'zlaringni o'zlaring ham g'arq qilmanglar ya'ni qo'rqib yuraging yorilib otma daryoga o'zing hammang deganlar o'zlari esa qolganlar narigi fors tomonda ya'ni haqiqiy mana jasorat mana bu narsa qurbonlik haqiqiy o'tganlar o'tib olgan so'ngra oxirgilari bo'lib o'tganlar o'zlari deyapti mana mana o'sha ko'prikni oldida qatl bo'lgan kishilarni eng oxirgisi o'sha musulmonlarni himoya qilgan o'tayotgan musulmonlarni sulayt ibn qays yoki salid yuqoridagi umar roziyallohu anhu amir qilmagandilarku shoshqaloq bo'lib deb ana shu kishi ham shahid bo'lganlar mana qarang musulmonlardan bu voqeada to'rt mingtadan oshig'i qatl bo'lgan deyapti mana yuqorida aytilganimizdek yarmi buni cho'kib o'lgan yarmi kofirlar tomonidan o'ldirilgan qolgan o'sha o'tgan to'rt mingtasi ham musulmonlarni uyalganidan musannodan qochib ketgan keyin ya'ni qochdi degan gapdan uyalib yoki umar roziyallohu anhuni oldiga borib madinaga qochdi degan gapdan uyalib sahro biyobonda domdaraksiz yo'q bo'lib ketgan aksar musulmonlar musanno roziyallohu anhu ham jarohatlanganlar shu joyda ko'prikni himoya qilib boshqa qilib shu jarohatdan vafot etganlar o'zlari ham oxiri oradan ikki oy o'tib mana shu jarohatdan keyin vafot yetganlar musannar r ko'ryapsizmi musulmonlarni qutqarib qoldilar bez musannar roziyallohu anhu hikmatlari bilan lekin shuncha zarar bilan mana o'zlari ham hattoki shu jangni ortidan shahid bo'lganlar bunaqa odamlar bu yetishtirib chiqarishni işte, o'zi bo'ladimi musannaddek odamlarni tasavvur qilyapsizmi siz yigirma yil o'ttiz yillar vaqt kamlik qiladi bitta bunaqangi aqlli qo'mondon yetishtirib chiqarish uchun shunda osongina shahid bo'lib ketaversa bular kim qiladi ishni işte? ozgina musulmonlar armiyasi qoldi shunday qilib mana uni ustiga alhamdulillah olloh o'sha buhmonni yani fors imperiyasini haligi boshlig'ini bu yerdagi ya, qo'mondonni ya'ni daryodan o'tishdan to'sib qolgan olloh ya'ni alhamdulillah musulmon orqasidan quvlab o'tmagan yana nimaga o'tmagan desa birinchidan de, aytilganki kechqurun bo'lib qolgan deyilgan yani. qo'rqishgan yarim kechasi daryodan o'tishlikka lekin mana shunda baribir -ba, musulmonlarni shijoatiga himmatiga qoyil qolasiz bitta musulmon asir tushmagan shuncha to'polonni ichida ham o'lguncha urushgan qochgani qochgan lekin asir tushmagan shuning uchun ham haligi imom ahmaddan so'ralingan gapni yana takrorlaymiz shu yerda kishi agar bir asirga tushib qolish ehtimoli bo'lsa shu o'zini o'ldiradigan darajada ishga borishligi joizmi masalan halii o'zini portlatib yuborishligi asirga tushishlikdan qo'rqib imom ahmad zamonida endi portlatib yuborish bo'lmagan to'g'ri endi dushmanga tarmashib dushman uni o'ldirib tashlashligiga uni majburlashligi mumkinmi degan o'ldir meni o'ldir deb masalan tishlab tarmashib unga imom ahmad shunda shunaqa deganlar shunaqa qilish kerak degan o'lishsa o'lish kerakki lekin asir bo'lmaslik kerak degan chunki asirlik yomon degan odamni iymondan qaytaradi ya'ni tirnog'ini sug'urib odamni iymondan qaytaradi shuning uchun ham musulmonlar mana shu narsaga amal qilgan bitta musulmon asir tushmagan o'lguncha urushsa urishgan lekin asir tushmagan qochsa qochgan asir tushmagan asir tushmaslik kerak endi bunda ham bor albatta o'sha asirlikdan chiqib ketishga imkon bo'lsa inson ko'zi yetsa sarari yo'q asir tushishlikni ham o'zingni o'ldirib yubormaysan yuborrmaysan asir tushishdan qo'rqib xullas uni ham avlobyoti bor o'zini birinchisi shu bo'lgan sabab ya'ni kechqurun musulmonlar orqasidan tushishlikdan qo'rqqan birinchidan ko'prik o'zi xataridan musulmonlar u uzib yuborsa nima bo'ladi deb qo'rqishgan cho'kib ketamiz deb ikkinchidan kechqurun o'zi urishmagan forsliklar yana bir sababi ular orqasidan qo'llab o'tmaganligini musulmonlari o'sha yerda o'zi forsn imperiyasida bo'linish boshlangan yani qarang olloh mana bu tomondan yordam beryapti mana qarang olloh tomondan yordam beryapti fors imperiyasida ikkiga bo'linish boshlangan ular ikki qismga bo'linib olgan rustam bir qism fayruzon bir qism ya'ni armiyani bosh qo'mondonlari rustam bilan fayruzon davlatni ikkiga bo'lib olishni boshlayapti bu narsani ta'siri mana bu yerdagi armiyaga ham ta'sir qilgan xabar yetib kelgan podshohlar ikkiga bo'lindi deb armiya ham shundoq ikkiga bo'linib qolgan musulmonbilar urushib tuayotgan joyda armiya ikkiga bo'linib qolgan bir rustam tarafdorlari biri fayruzon tarafdorlari bir allohni yordami musulmonlarga mana shuncha jonini berib xizmat qilayotganligi uchun olloh o'zi yordam bergan endi bu yerda bir ibrat bor mana qarang bugungi kunda bir saroy mullar chiqib musulmonlar hech qachon mana siz aytsangizki agar musulmonlar hech qachon janglarda kofirlar bilan teng bo'lmagan teng bo'lmaslik bu jihod yo'q deganini bildirmaydi desangiz ular nima deydi hozir saroymillalar aytadiki teng bo'lmagan bilan deydi baribir ularda bor qurol bularda ham bo'lgan deydi masalan kofirlarda qilich bo'lsa musulmonlarda ham qilich bo'lgan kofirlarda kamon bo'lsa musulmonlarda ham kamon bo'lgan kofirlarda ot bo'lsa musulmonlarda ham ot bo'lgan deydi mana shu joyda hozir bitta ibrat bizga qarang kofirlarda fil bo'lgan musulmonlarda fil yo'q bo'lgan xuddiki bu kofirlarda tanka bor musulmonlar bo'lsa hozirgi kunda mana oddiy bir piyodadek gap bu lekin shunga qarab jihod yo'q demagan ekanmi hech kim to'g'ri filga qarshi urushishlikni musulmonlar baribir mana qaytardi sahobalar to'xtang haligi qopqonga tushib urushmaylik ular o'tsin dedi lekin baribir ular o'tsa urisharmidi filga qarshi ham sahobalar filga qarshi urushishdan qaytarmadi filga qarshi qopqonga tushib urushishdan qaytardi tushunyapsizmi ammo ular o'zi o'tsin urushamiz dedi filga qarshi bo'lsa ham mana bu dalilki musulmonlarda ularda bor qurol yo'q bo'lsa ham mana musulmonlar musulmonlarda qurol yo'q bo'lsa ham urushishgan ularda qurol kuchli bo'lsa ham hech uchun jihod yo'q deb madinaga qochib ketmagan musulmonlar hech qachon shuning uchun ham mana bizda hozir tanka yo'q degan narsa bizda samolyot yo'q degan narsa u urush qimaslikni bildirmaydi buni bitta voqelik o'zini tasdig'i hop o'sha kofirlarda samolyot bor tanka bor shunga qaramay mujohilarni qirib oyatimi qiribimi masani qarang yo'q to'g'rimi mana shu aslida voqelik hujjat qoyim qiladi mana shu saroy bo'yniga bu gaping uzr bo'lmaydi senga shu uchun jihod de yo'q deyayotganliging hozir bizda tanka yo'q vertolyot yo'q deb ya'ni tankasiz vertolyotsiz shuncha jang davom etib kelyapti mana musulmonlarda xullas shunday qilib mana musulmonlar musonna roziyallohu anhuni boshchiligida alhamdulillah oz moz bo'lsa ham qutulib qoldi shu to'polonni ichidan katta zararlar bilan lekin keyin mana bu voqea umar roziyallohu anhuga xabar yetib kelgan elchi kelgan umar roziyallohu anhuga deyilgan umar roziyalohu anhu xutba qilayotgan bo'lganlar shundoq ko'rib birdaniga nima gap senda de xabar deganlar mana bu yerda yana bitta katta ibrat odob shunda haligi elchi aytganki sizga aniq ma'lumotni olib keldim deganda shundoq umarni oldiga minbarga chiqib qulog'iga shivirilib aytgan musulmonlar mana shunaqa mana shunaqa bo'ldi degan abu bay qatl bo'ldi uh, musulmonlar cho'kib o'ldi gimak ikki mingga yaqini qolgan ikki mingtasi ming ming yana qatl bo'ldi qanchasi qochib ketdi tormor bo'lib ketdi armiya tugadi xullas mana ko'ryapsizmi mana shu siyratni qarang mana shu siyosatni deyapman kelib voy deb yig'lab musulmonlarni hafsalasini pir qilib mana shu yerda shunaqa qilmagan elchi sekin kelib amirni qulog'iga aytyapti mana ko'ryapsizmi ana shuning uchun hozir aytyapmiz mana ey musulmonlar deb chiqib haligi chavaqlanib yotgan odamlarni ko'rsatavermaydi kofirni xursand qilib musulmonlarni xafa qilib nima foydasi bor sizni u narsangizni ko'rib baribir u kelmaydi uni ko'rib sizni oldingizga kelmaydi baribir baribir iymon bilan ilm bilan tushungan odam keladi sizni oldingizga quruq rasmni ko'rib kelmaydi hech kim sizni oldingizga shuning uchun hozirgi kunda uni ilm bilan odamlarga iymonni kuchaytirish bilan tarbiya qilish bilan odamlarni jihodga targ'ib qilish kerak u quruqqa ey musulmonlar qara hammang javob berasan olloh huzurida deb chavuglanib yotgan odamlarni ko'rsataverish bilan ish bitmaydi u buni ko'rib <laughs> quruqqa kofir <laughs> xursand bo'ladi an senlarni deb bo'lyapti ana shunaqa deydi battar <laughs> sizga qarshi o'sha yerda musulmonlarni qayraydi va musulmonlarni esa ko'ngli xafa bo'lib shu yerda shunday haligi himmati tushib ma'naviyati tushib ketadi man aytyapmiz yoki mana asirda o'tirgan odamlar ham mana ayollarmi <laughs> erkaklarmi yig'ab siqtab video chiqarib hammaga tarqatib allodan qo'rqmaysizlarmi uyalmaysizlarmi javob berasan hammang deyvergan bilan hech narsa bo'lmaydi u bilan bu narsalar maxfiy qilinishi kerak musulmonlarni himmatiga ta'sir qilmaslik uchun hozir mana shuni rukash qilib olgan jihod haqida gapirsangiz shunday og'ini ko'ryapti mana qara jihod nima bo'lyapti deydi shukurakmi endi mana qara deydi jihod deb nima bo'lyapti yig'lab yotbdi mana jihod qilib deydi shunaqa bo'lmasligi uchun mana elchi kelganda munofiqlar mana yerda qancha iymoni zaif odamlar bor aytavdikki biz chiqmaslik kerak degandikku demasligi uchun sekin kelib umarni qulog'iga shivirlagan hammaga doston qilinadigan narsa emas bu mag'lubiyat umar roziyallohu anhu shunda a abu bayd degan ha alloh rahm qilsin abu bayni gapga kirmabdi degan ya'ni necha marta men unga aytdim shoshilma sahobalar bilan maslahat qilib ish qil jang hiyla shoshqaloq odam yaramaydi sen unaqa makkor odamlarni oldiga boryapsan qopqonga tushirishmasin seni necha marta mana ha olloh rahm qilsin abu baytni degan menga qarab qochmabdida musulmonlarni olib men fiasiman hamma musulmonni deganlar fiasi degani haligi oyatda olloh Allah, taolo fiyaga qarab qochishga ijozat berdiyu ya'ni illa liqitalin aw ila fi'a jangni xila uchun qochsanglar joiz yoki fiaga qarab qochsanglar joiz dedi fiya nima degani musulmonlarni bazasi degani to'dasi degani ya'ni yaxshiroq kuch yig'ib kelish uchun musulmonlarni bazasiga qarab qochsanglar joiz degan alloh taolo umar roziyallou anhu mana shuni aytganlar shunda ha olloh rahm qilsin ha gapga kirmabdida musannani gapiga kirib mana endi boshqa sahobalarni gapiga kirib menga qarab qochsa bo'lardiku men yordam berardimku mana borimiz chiqardik hammamiz kerak bo'lsa ham deganlar shuncha ko'rgilik bo'lmasdi deganlar endi alloh rahm qilsin mayli endi deganlar bular ish bo'libdi allohni taqdiri deganlar va umar roziyallohu anhu bu yerda u kishiga aytilgan ko'p musulmonlar uyalib shaharga madinaga kelolmay ki yuribdi deyishgan yani, qochib yuribdi sahro biyobonda shunda umar roziyallohu anhu aytganlar allohim hamma musulmon mendan halol deganlar ya'ni men kechirdim hamma musulmonni shunday qilganligi uchun ya'ni sen yani, ham kechir ey robbim deganlarda bu uyalmasin musulmonlar kelaversin deganlar sahrobiyo nima bor endi aksini qilish kerak o'zi shuncha zarar yetmaganda endi borib ham qochib yurish kerakmi kelsin uyalmasin qaytsin hammasi bo'ldi degan ular bular bo'pti ya'ni bizda haligida aytgandek mana forsiylar jaiuusni şey o'ldirib yuborgandek unaqa qilib o'ldirib yuborish yo'qda bizda qochgani uchun nima bor qochib yurgandan deganlar ana fiatu kulli muslimin hamma musulmonni fiyasi menman deganlar fiyasi degani nima degani sha qochadigan joyi boshpanasi degani qaytadigan joyi degani ya'ni ya abu bayt alloh abu baytni rahm qilsinmana ha olloh rahm qilsin uni menga qarab agar chekinsa men unga boshpana bo'lardimku deganlar so'ngra musaannaka yana yangi yangi kuchlar bilan yordam berganlar ya'ni odami qolmadimi musannani bu birinchisi bo'lyapti bunaqangi darajada zarar katta zarar bo'lganligi ya'ni musulmonlar forsdan bunaqa zarar ko'rganligi bunaqasi bo'lmagan hali musulmonlar katta zarar ko'rdi ana shu uchun aslida umar roziyallohu anhuga sahobalar aytgan bo'lganda bu abu ubaydni amir qilmang katta katta muhojirlar turibdi ansorlar turibdi o'shalarni qiling ko'pni ko'rgan odamlarni qiling fors bu hazilakam odam emas bular baribir deb katta katta sahobalar umar roziyalohu anhuga maslahat bergan bo'lganlar lekin umar roziyallohu anhu nimaga abu baydni qildi chunki aytdiki qaniydi o'sha sahobalar o'sha katta kattalar men jangga chaqirganmda birontasi labbay demadiku deganlar men o'tirdi hammasi birinchi bo'lib shu odam abu ubayd labbay dedi deganlar shuning uchun men shuni amir qilaman deganlar umar ishlari ham to'g'ri bo'lgan lekin endi mana aytdik bir yaxshini bir yomoni bor shunga biz rozi bo'lishimiz kerak hayotda hamma musulmonga ana shu narsaga rozi bo'lishimiz kerak o'zicha tilladeki odamni orzu qilmang bir yaxshini bir yomoni bo'ladi shijoatli odam labbay deydigan odam shu hozir foydasi bo'ldi mana ko'p janglarda lekin o'z o'rnida zarari ham bo'ladi mana shunaqa chidash kerak bu narsaga shu uchun o'zi borliq qonuni bu hammai bir kam dunyo ya'ni xullas keyin mana umar roziyallohu anhu musannaga yana odam jo'natganlar yordam qilib bir jayishlar jo'natdilar ya'ni armiya jo'natdilar yangi armiya ularga jarir ibn abdullah al bajaliyni amir qilib jo'natganlar va uni qavmi jariy roziyallohu anhuni qavmi bilan qo'shib jo'natganlar hammalarni hammasini safarbar qilganlar chunki ish jiddiyda endi yani va ismat ibn abdullah al dobbiy va uni qavmini jo'natganlar va murtatlardan tavbasi yaxshi bo'lganlarini ham qo'shganlar hamma aligi janga chiqmay o'tirgan murtatlarni endi hammang chiq deganlar jangga kim u kishini oldiga jihodga ketaman deb kelsa hammasini musannaga jo'natverganlar ya'ni bor e'tiborni endi iroqqa qaratyaptilar iroq zaiflashib qoldi chunki shom anchagina rum imperiyasi tanobin tortib qo'yilgan bo'lgan unaqangi zarari yo'q musulmonlarga haligi yarmuk jangidan keyin holin valid o'zi u yoqda yetadi mana abu ubayda bor shuning uchun ham endi bu yoqqa jo'natganlar kim kelsa hammani iroqqa jo'nataveorganlar ya'ni jihodga boraman desa xo'p xullas bundan keyin mana o'sha sha jisr tugadi ko'prik voqeasi musulmonlarga katta bir zarar bilan endi bu forsliklar u orada ikkiga bo'linib yotgandi de dedik rustam bilan fayruzon ikkiga bo'linib yotib ikkalasi talashib yotgan joyda musulmonlar katta kuch to'dalayotganligi keyin ki, ularga yana xabar yetib boradi musulmonlar katta kuch ekan deb keyin shunda ular endi bu uchun yana to'dalanishadi endi ikkalamiz yana birlashmasak bo'lmaydi hozir mavrid emas saltanatni ikkiga talash qilishlikni deb rustam bilan fayruzon ikkalalari keyin bu qo'mondonlar fors qo'mondonlari musulmonlarga qarshi keyin shundan keyin mana bu yerda yana bir jang boshlanadi hozir jarir ibn abdullah boradilar musanna bilan ikkalalari bu yerda mana bu yerda musannani bir adolati ko'rinadi musanna amir aslida abu bay tomonidan qoldirilgan amir jari ibn abdulloh u kishiga yordamga borgan paytlarida musoni aytadilarki men amirman deydilar chunki mana abu bayddan keyin men qolganman deydi siz menga yordamga keldingiz faqat degan ibn abdullah aytganlar men amirman degan men men amir umar meni amir qilib jo'natdi sizlarga degan umar meni sizlarga amir qilib jo'natdi deganlar keyin u kishi endi bu narsaga to'polon qilib janjal qilmagan ho'p siz amir bo'lsangiz amirsiz deb lekin ikkilanib ikkalasi ham men amir bo'lsam kerak men amir bo'lsam kerak deb o'tirgan joyda de. umar roziyallohu anhu sadjo'natganlar ikang amir mirmasan sad amir ikkalanga degan ixtilof chiqmasin deb mana chunki tabiiyda ana shunaqa qilib agar fitna chiqib ketishligi mumkin sen amir men amir qilib ikkalang ham amir masdan yoqol ikkalang ham degan o'tir oddiy askar bo'lib mana ana bu yerda sad amir degan shundan keyin sad amirligi boshligida bu yerda yangi yangi janglar boshlanadi mana qodisiya jangi eng hal qiluvchi jang xuddiki mana shomda eng hal qiluvchi jang bizans imperiyasi bilan e, yarmuk jangi bo'ldiyu fors imperiyasi bilan eng hal qiluvchi jang qodisiya jangi bo'ladi ungakeyi mana e, umar roziyallohu anhu hatto o'zlari chiqmoqchi bo'lganlar katta jang fors imperiyasi shundan keyin tormo qilingan shu janglar boshlanadi inshaalloh buni hali mana keyingi darslarda shu joydan davom ettiramiz ollohu alam